Agar yosh bo'lsangiz, sizda klimaks boshlangan bo'lsa, ya'niki hayz sikli buzilib yoki kelmayotgan bo'lsa, хрен borku mana, ha, хрен. Хрен ni tomirini qirg'ichdan o'tkazing. 1:3, ya'niki bir osh qoshiqqa 3 osh qoshiq asal aralashtirib, voy, baraka topkurlar. Mana shuni ozroqgina limon qo'shsa ham bo'ladi. Qarang, mana shuni kuniga 2-3 marta bir choy qoshiqdan yeng. Hayz ham keladi, klimaks ham oson o'tadi, agar если что. Umuman traxeit, yana qandaydir bronxit, tomoq og'rig'i, yo'tal, hammasini yo'q qiladi, Xudo xohlasa. Yana shunaqangi immunitetni ko'taradiki, dahshat. Ey, asalga aralashtirib, ko'proq ko'proq asalga aralashtirib, asal ana limonni qo'shib yeng, immunitet shuni ko'taradi. Вообще dahshat. Uncha muncha kasallikni ko'zini o'yadi.